Alaykum, sizlar bilan Muhammad Gamer. Mana. Mana itni ko'ryapsizlarmi? Mana itni. Mana shunaqa shirin itni ko'rganmisizlar? Mana qaranglar. Ana. Mana qaranglar. Jipillab o'ynaydi. Qaranglar ana. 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 Qaranglar kelishini. Ovqatini ko'rsataymi? Ana, qaranglar. Ana ovqati. Turib. Ana go'sht. Go'sht. Bu tovuq go'shti emas. Anaqa qanaqadir bitta tovuq olib kelishibdi. To'g'rimi? Qayerdandir olib kelibdi. Bitta enasi olib kelib berib qo'ygan. Mana shunaqa xatoliklar bor, uzr so'raymiz sizlardan mana. Mana shu olapar it bor. Qaranglar. Ko'rdinglar? Ana qaranglar, ana. Ana sizlar yumalab beryapti. Bizga yumalayapti. Yumalamayapti. Unga tushlar, ko'ryapsizlarmi? Ela, buni quvlashi ham bor. Tishla. Tishlab qo'y bitta. Tishla. Tishlamayapti-da. Bo'pti, xayr, sizlarga bitta obuna va laykni bosishni unutmang. Yana bu yerda.